Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Jalag'uduq tumani hokimligining majlislar zalida Andijon viloyati hokimligi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamkorligida xotin-qizlar tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlarning oldini olish, ularni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish masalalariga bag'ishlangan muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Tadbirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huquq buzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari Nilufar Mo'minova ham so'zga chiqib, bugungi kunda xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar hamda mahalla xotin-qizlar faollari tomonidan olib borilayotgan ayollar o'rtasida sodir etilishi mumkin bo'lgan huquqbuzarlik va jinoyatlarni barvaqt oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlar tanqidiy muhokama qilindi. Ichki ishlar vazirining tegishli farmoyishi asosida o'tkazilayotgan qonuniylikni ta'minlash va temir intizom moyilligi doirasida Andijon Davlat universitetida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov boshchiligida jamoat tartibini saqlash boshqarmasi shaxsiy tarkibi, ularning ota-onalari hamda faxriy xodimlar ishtirokida xizmat intizomini mustahkamlashga qaratilgan uchrashuv muloqot bo'lib o'tdi. Tadbir avvalida o'zlari qonun himoyasi bo'la turib, korrupsion va boshqa noqonuniy holatlarni sodir etib, ota-onasi va yaqinlarini yurt orasida uyatga qo'ygan ayrim nopok xodimlarning achchiq qismatlari aks etgan ta'sirchan videorolik namoyish etildi. Uchrashuv davomida jamoat tartibini saqlash boshqarmasi shaxsiy tarkibi o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikni ta'minlash borasida olib borilayotgan ishlar holati tanqidiy tahlil qilinib, kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan aniq vazifalar belgilab olindi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kunduzgi ta'lim 1 va 2 o'quv kursi kursantlarining Andijon viloyati ichki ishlar organlaridagi ish o'rganish amaliyoti boshlanishi munosabati bilan boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov rahbarligida uchrashuv muloqot o'tkazildi. Tadbir avvalida mazkur amaliyot O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining hamda boshqarma boshlig'ining tegishli buyruqlari talablari asosida tashkil etilayotganligi, har bir kursantga mutaxassisligi bo'yicha tajribali amaliyot murabbiylari biriktirilganligi aytib o'tildi. Yakunda akademiyada ta'lim olish jarayonida tengdoshlari orasida o'zining bilim va ko'nikmalarini o'zlashtirishi bilan alohida o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh kursantlarning ota-onalariga tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirildi. Uchrashuv muloqotdan so'ng kursantlar uchun Andijon shahrida joylashgan Zahiriddin Muhammad Bobur nomli madaniyat va istirohat bog'ida tashkil etilgan Bobur va jahon madaniyati muzeyiga sayohat tashkil etildi. Ular o'zlarini qiziqtirgan barcha ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Avtomobil o'g'irligida nafsi hakalak otganlarnigina ayblab bo'lmaydi. Avvalo transport olib qochilishiga imkon yaratayotgan haydovchilarning ehtiyotsizligi, ko'p hollarda kalit bilan tashlab ketilayotgani sabab deydi ichki ishlar xodimlari. Bir rovga yo'l chetida to'xtab, zumlik yumushni bitirib olmoqchi bo'lgan u avtomobili oynasini ochiq yoki kaliti bilan qoldirganlar avvaliga o'ylashmagan, mashinasi g'oyib bo'lishini. Andijon viloyatida yil boshidan buyon 10 ta transport o'g'irlab qochilgan. Jinoyatlarning 8-tasi Andijon shahrida, qolganlari Andijon va Ulug'nor tumanlarida kuzatilgan. Bu qilmishlarning 4-tasi 13 yoshdan 17 yoshgacha bo'lganlar tomonidan sodir etilgani tashvishli. Voyaga yetmagan farzandiga avtomobil boshqarishni o'rgatgan va tarbiyasini o'z holicha tashlab qo'yganlarga sud zalida javob bergan chog'i pushaymonlik uchun g'isht qolipdan ko'chgan bo'ladi. Yanvar oyi boshidan buyon avtomobil o'g'irligining 50% 30 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan shaxslar tomonidan sodir etilgani bu aybni yengillashtirishga vaj topilmaydigan uyatli holat. O'g'irlikka moyilligi borlar bu turdagi qilmishga qo'l urganlarni qanday jazo kutayotganligini bilib sergak tortib qolsa ajab emas. Darvoqa, mashinamni o'g'irlab qayoqqacha borardi degan fikr bilan beparvo qolganlarga oqibati Sherlock Holmes ham yordam bera olmasligi mumkin. Chunki kuzatuv kameralari va guvohlar ko'zidan xoli yo'llar orqali ish tutgan ustasi faranglar avtomobilni qismlarga ajratib pullab yuborishadi. Ko'p hollarda ichki ishlar xodimlari transportni issiq izida topishadi, jinoyatni fosh qilishadi. Biroq qatiqni puflab ichish qanday bo'lishidan dars olgandan ko'ra ehtiyot choralarini qo'llab yurgan ma'qul. Joriy yilning 25-iyun kuni Xo'jaobod tumani va Xonobod shahrida bo'lib o'tgan tadbirlarda ichki ishlar bo'limlarining xodimlari, ularning ota-onalari hamda faxriy xodimlar ishtirok etdi. O'tkazilgan tadbirlar avvalida o'z mansab vakolatini suiiste'mol qilgan holda fuqarolardan pora olib, ota-onasi va yaqinlarini mahalla ko'y oldida uyatga qo'ygan, ayrim tizimga adashib kirib qolgan xodimlarning achchiq qismatlari aks etgan ta'sirchan videoroliklar namoyish etildi.
Tadbir so'ngida o'zining namunali intizomi hamda jinoyatchilik va huquq buzarliklarini barvaqt oldini olishda boshqa hamkasblariga alohida o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh xodimlarning ota-onalariga boshqarma boshlig'ining tashakkurnomalari tantanali ravishda topshirildi. Joriy yilning 26-iyun kuni Marhamat tumanida qonuniylikni ta'minlash va temir intizomiyligi doirasida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov hamda Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasining Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi rahbariyati boshchiligida xizmat intizomini mustahkamlashga qaratilgan muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Ichki ishlar bo'limlarining shaxsiy tarkibi o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikni ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar holati tanqidiy tahlil qilinib, kelgusida bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi. Tadbir so'ngida o'zining namunali intizomi hamda jinoyatchilik va huquq buzarliklarini barvaqt oldini olishda boshqa hamkasblarga alohida o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh xodimlarining ota-onalariga boshqarma boshlig'ining tashakkurnomalari tantanali ravishda topshirildi. Joriy yilning 26-27 iyun kunlari Ichki ishlar vazirligi Namangan shahridagi gospitalning malakali mutaxassis shifokorlari ishtirokida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limiga biriktirilgan nafaqaxo'rlar, harbiy qism xizmatchilari va ularning oila a'zolari, shuningdek uyda yotib qolgan Ichki ishlar organlari faxriylari hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limi dispanser nazoratida turgan bojxona, prokuratura, adliya boshqarmasi xodimlari chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tgan. Chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazilgan 53 nafar bemorga statsionar, 213 nafar bemorga ambulator, 11 nafar bemorga sanitar kurort sharoitida sog'lomlashtirish bo'yicha tavsiyalar berildi. Shu bilan birga 13 nafar birinchi va ikkinchi guruh nogironlarga 16 turdagi dori-darmon jamlanmasi tarqatildi. Joriy yilning 12-24 iyun kunlari Rossiya Federatsiyasining Qozon shahrida 6-chi BRICS o'yinlari bo'lib o'tdi. Quvonarlisi ushbu musobaqada Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi xodimasi katta serjant Hakimjon va Mohlo Roim ham munosib ishtirok etib, 68 kg vaznda sportning karate turi bo'yicha faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Shu fursatdan foydalanib Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati va butun shaxsiy tarkibi Hakimjon va Mohlo Roim hamda uning oila a'zolarini ushbu g'alaba bilan tabriklab, unga kelgusi musobaqalarda ham hamisha omadyor bo'lishini tilab qoladi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi Andijon viloyat kengashi tashabbusi bilan Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiorosida harbiy qism va muassasalaridagi yosh harbiy xizmatchilari o'rtasida sportning mini futbol turi bo'yicha ittifoq kubogi sport musobaqasi o'tkazildi. Musobaqada raqiblaridan har tomonlama ustunligini namoyon etgan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasining lochinlar jamoasi g'oliblikni qo'lga kiritdi. Yakunda g'olib va sovrindorlar O'zbekiston yoshlar ittifoqining ko'chma kubogi hamda qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlandilar. 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasida bayram tadbiri o'tkazildi. Tadbirda boshqarma rahbariyati, ichki ishlar organlarining yosh xodimlari hamda shahar va tuman studiyalaridan ichki ishlar bo'limlarining barcha shaxsiy tarkibi ishtirok etdi. Tadbirda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ayubxon Rahmatullayev so'zga chiqib, bugungi kunda davlatimiz rahbari boshchiligida yoshlarga ko'rsatilayotgan keng imkoniyatlar to'g'risida atroflicha fikr-mulohazalar bildirdi. Shundan so'ng bayram munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri hamda boshqarma boshlig'ining tegishli buyruqlari shaxsiy tarkib e'tiboriga o'qib eshittirilib, bir guruh yosh xodimlarga yoshlar fidoisi ko'krak nishoni, faxriy yorliqlar, esdalik pul soati, kitoblar jamlanmasi hamda muddatidan oldin maxsus unvonlar tantanali ravishda topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Bundan tashqari respublika va xalqaro miqyosda o'tkazilgan turli ko'rik tanlovlar hamda sport musobaqalarida munosib ishtirok etib, g'olib va sovrindor bo'lgan bir guruh yosh xodimlar ham pul mukofotlari, diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Shu fursatdan foydalanib Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan barcha yosh xodimlarni xalq manfaatlari yo'lida xizmat qilish asosiy burch ekanligini unutmagan holda fidoilik va sadoqat bilan xizmat qilishda aslo charchamasliklarini so'rab qolamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin aziz yoshlar. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi.
ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.